Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, formula yaxshilik sinchilar. Mashalloh, 2 soatga qolmay ko'rishdali qo'ygan baykimiz baraka bo'ldi. Xudo xolasi mana egalari olib ketishyapti inshaalloh. Mana xudo xolasi mana shu qo'ygan e'lonimizdagi baykimiz 400 kublik silindrli 9.5 metr bo'yib yurgan inshaalloh mana dastlabkini ham keldi. Xudo xolasi yuklab chiqarib yuboramiz. Sulaymonga telefon qilib qolib sal xafa bo'lib qolishyapti. Uyi sotildimi aka, kaketu 2 soatga qolmay sotildimi? O'yin qo'yasizlarmi deshi? Yo'q bolalar, mana o'zingiz guvohsizlar. Alhamdulillah 2-3 soatga qolmay bir akamiz kelib, xarid qilib, uyi xudo xolasi oldi berisini qilib, yuklab chiqib ketishyapti. Shopizani kanalda faqat realni oldi sotdi bo'ladi. Unaqa o'yin qilib, ana 5000 dollarlik narsani 1000 dollar sotilyapti deb qo'yib, podpischi ko'paytirish yoki aktiv ko'paytirish emas. Sizlar bilan men Abu Bakr bo'ldim. Kuningiz xayrli o'tsin, sog' bo'linglar bolalar. Kimga agar shunaqa masalada yordam kerak bo'lsa, tortinmay chiqurasizlar, inshaalloh qo'ldan kelgancha yordam berish harakatidamiz.